Assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar. Bugungi mavzumiz demak matematik funksiyalar grafiklarni chizish haqida. Rejamiz demak quyidagicha. Pythonda matplotlib numpy bilan matematik hisoblashlarni bajarish, chiziqli funksiya grafiklari, kvadrat va kubik funksiyalar, trigonometrik funksiyalar, eksponensial va logaritmik funksiyalar, subplots, kub grafiklarni chizish, amaliy misollar, qo'shimcha ma'lumotlar shu haqida to'xtalamiz. Bilamizki 2D va 3D, ya'ni 2 o'lchovli, 3 o'lchovli grafiklarni matplotlib kutubxonasi orqali ishlatish juda ham qulay hisoblanadi. Hunter tomonidan 2003-yilda yaratilgan ushbu kutubxona moduli xuddi MATLABga o'xshab ishlaydi va ishlash prinsipi ham shunga o'xshash bo'ladi. Ilmiy va muhandislik sohasida keng qo'llaniladi. Bu ochiq manba sifatida foydalanish uchun keng tatbiq qilinadi. Ushbu kutubxonani birinchi o'rnatib olishimiz kerak kompyuterimizga. Undan keyin esa ushbu modullar to'liq ishlaydi. Buning uchun buyruqlar paneli orqali pip install matplotlib numpy simpy scipy buyruqlarni kiritish orqali ushbu modullarni yuklab olib o'rnatish jarayoni amalga oshiriladi. Numpy bilan matematik hisoblashlarni amalga oshirish uchun albatta numpy kutubxonasi o'rnatilgan bo'lishi kerak, modul o'rnatilgan bo'lishi kerak. Ushbu numpy modulini quyidagicha qisqa qilib np orqali kiritish mumkin. Demak, ushbu holatda x o'zgaruvchi orqali numpy hisoblashlarni amalga oshirish uchun line space, ya'ni -10 dan 10 gacha bo'lgan 300 ta nuqta tanlab olinyapti. -10 10 oralig'idagi 300 ta nuqtalar zichligi qanchalik yuqori bo'lsa, tasvir sifati shunchalik aniqlikda chiziladi. Masalan, np sinus x, sinus, np cosinus, cosinus, eksponenta e darajasi x, natlar logaritm uchun log x, kvadrat uchun esa np s kvarta, modul x uchun esa np.abs, abs qavishda x, kvadrat ko'tarish uchun esa x 2 p ni qiymatdan chiqarish uchun esa npp funksiyalaridan foydalanish mumkin. Mana sizlarga oddiygina kvadrat funksiyaning chizilishini dasturini ko'rsatishimiz mumkin. Bu yerda ushbu holatda demak import numpy kutub fayli moduli chaqirib olinyapti va matplotlib tarkibida pelta qisqartma orqali qabul qilinyapti va chiziq chizish uchun line space buyrug'idan foydalanyapti. Ya'ni -10 oralig'ida 100 ta aniqligida 100 ta nuqta aniqligida hisoblayapti. Demak, funksiyamiz x ning 4-darajasi. X va y larda har bittasiga demak title qismiga o'sha x ning 4-grafigi degan bitta yozuv chiqib turibdi, ko'rgan bo'lsalaringiz dasturda. X o'qiga x o'q, y o'qiga y o'q va e'tibor bergan bo'lsangiz ushbu dasturda grafiklar tur ichida hosil qilinyapti. O'shaning uchun pelt grid buyrug'i qo'llanilyapti. Pelt show butun funksiyani, ya'ni figurani ko'rsatish uchun ishlatiladigan funksiya hisoblanar ekan. Mana endi yana bitta xususiyatdan foydalanish mumkin. Xuddi yuqorida aytib o'tganimizdek, chiziqlar yordamida yuqoridagi funksiya hosil qilingandi. Endiki funksiya nuqtalar yordamida hosil qilinyapti. Nuqtalar yordamida demak ko'rgan bo'lsangiz, xuddi shunday yuqoridagi dastur kodi singari import numpy as np, import matplotlib pplot as plt, ya'ni plt qisqa buyrug'i orqali demak matplotlib modulga murojaat bo'ladi. Demak, ushbu holatda -5 5 oralig'ida 20 ta nuqta olingan. Agar e'tibor bergan bo'lsangiz 1 2 3 4 5 va hokazo 20 ta nuqta
nuqtalar zichligi orqali ko'rsatilgan. Xuddi boyagi yuqoridagi singari funksiyamizning o'zi, faqatgina buni skater buyrug'i orqali, ya'ni nuqtalar orqali hosil qilish buyrug'i keltirilgan. Bunda ham xuddi shunday x ning 4-darajasi x o'qi va y o'qi va grade 4lik hosil qilish uchun ushbu buyruqlar ketma-ketligi qo'llanilyapti. Keyingisiga demak, endi ko'rib turibmiz, xuddi shunaqa funksiyani o'zini nuqtalar zichligi orqali faqatgina uzlukli chiziq yordamida hosil qilish. Endi uzluksiz chiziqli g minus minus, ya'ni o'sha jarayonda har bittasi uzluksiz chiziq yordamida hosil qilish ushbu funksiyani grafikini bir necha xil usullarini namoyish qilish ko'rsatilgan. Ana endi bir vaqtning o'zida qilamizki, bir nechta funksiyalarni chizishga to'g'ri kelib qoladi va bu ko'p funksiyalarni bir vaqtda o'zida chizish agar bizda alohida belgilash orqali chizilmasa, demak ushbu funksiyalar qaysi funksiyaning grafik ekanligini topishda muammolar duch keladi. To'g'ri, funksiyani o'zidan qaysi funksiya ekanligini bilib olish mumkin, lekin chiziqlari bir-biriga qo'shilib ketish natijasida funksiyani almashtirib qo'yish mumkin. O'shaning uchun mana bu holatda demak funksiyamizda 1, 2, 3, 4 xil funksiya berilyapti. Demak 1, 2, 3, 4. 4 xil funksiyaga 4 xil ko'rinishdagi belgilash orqali chizmalarni hosil qilyapmiz. Demak, bittasida demak yashil rangdagida uzlukli chiziqlar bilan chizmani chizish ko'rsatilgan. Sariq rangda chiziq nuqta orqali hosil qilinyapti. Ana bu qizil chiziq orqali esa o'sha funksiyani y teng x funksiyani, ya'ni to'g'ri chiziq funksiyasini chizish ko'rsatilyapti. Xo'p, undan keyingi funksiyada esa o'sha ko'k rangdagi nuqtalar orqali x ning kubini hisoblaydigan grafikni ko'rish mumkin va ushbu grafiklarni har xil rangda tasvirlash bu matematik misolning yechimlarini ham qaysi oraliqda ekanligini yaqqol ko'rish uchun ushbu turli xil usullardan foydalanish tavsiya qilingan. Grafika parametrlar va stillar. Demak, grafika parametrlari va stillar asosan birinchi qadamda demak ko'rib turibsizlar, line space orqali keltirilgan har bitta chizmani chizishga oid bo'lgan funksiya bu o'sha boshlang'ich va oxirgi chegara, undan keyin nuqtalar zichligi orqali hosil qilinadi. Asosiy parametr sifatida keltiriladigan jarayonda demak ushbu funksiyalarni har bittasi uchun yuqoridagi dasturda ko'rib chiqamiz. Color bu rang, LV chiziq qalinligi, LS chiziq stili, label izoh, har bittasiga izoh. Endi yuqoridagi chiziqli uzluki chiziqlar chizish uchun chiziq stillariga murojaat qilinadi. To'liq chiziq chizish uchun demak bitta chiziqning o'zi yetarli. Nuqtali chiziq chizish uchun nuqta chiziq belgisi orqali, nuqtalar yordamida hosil qilish uchun 2 nuqta chiziq yordamida chiziq nuqta belgilaridan parametr sifatida foydalanish mumkin. Ushbu dasturda ham ko'rish mumkinki, har bitta grafikni chizishda demak e'tibor bergan bo'lsalar, yuqorida o'tgan parametrlarda har bittasi haqida demak bu yerda jarayonlar ko'rsatib o'tyapti. Qalinligi, chiziq qalinligi, keyin o'sha yozuv formati, nuqtalar chiziq orqali yoki nuqta chiziq orqali yoki uchburchak ko'rinishida mana hosil qilinyapti. Ushbu dasturning natijasi quyidagicha bo'ladi. Ya'ni mana bu yerda bir necha xil grafiklar tasvirlangan. Ushbu grafiklarni nuqtalari alohida to'rtburchak yoki uchburchak yoki nuqtali yoki uzluki chiziq yoki nuqta yordamida hosil qilinganligini ko'rish mumkin. Ushbu matematik funksiyalar chizish mavzusiga hurmatli tinglovchilar, uyda o'zlaringiz grafik yasab, ixtiyoriy funksiyani grafikni yasab,
ushbu grafik bo'yicha har bitta nuqtalarni alohida shakllar bilan belgilashni va ushbu shakllar yordamida nuqtaning kerakli yechimlarga olib keladigan nuqtalarni aniqlash bo'yicha nuqtalarni aniqlang va o'sha nuqtalarni alohida nuqta bilan belgilash mashqini uyda bajaring. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.